Butun dunyo bo'ylab bugun bir Qorako'l murabbat nogironligi bo'lgan shaxslar uchun internat uyida ham 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni ko'tarinki tarzda nishonlandi. Hozirgi kunda murabbat uyimizda 300 nafar o'zgalar parvarishga muhtoj fasilitga olinganlar istiqomat qilib kelishyapti. Buni murabbat uyiga, buni saxovat uylariga, qariyalar uylariga bo'lgan e'tibor yildan yilga kuchayib davlatimiz tomonidan e'tibor kuchaytirib borilyapti. Buni biz o'zimizni murabbat uyimiz misolida ham aytib bilamiz. Murabbat uyimizda 25 nafardan ortiq kichik tibbiy xodimlar, 7 nafar malakali toifaga ega bo'lgan vrachlar va boshqa xodimlar jami 170 kishi faoliyat ko'rsatib keladi. 70 ta palatamiz bo'lsa, palatalarning hammasi joriy ta'mirdan chiqarildi. Issiq suv, sovuq suv ta'minotlari tubdan joriy ta'mirdan chiqarilib ishga tushirildi. Bundan tashqari oshxona jihozlarini yangilash, ovqatlanish stollarini yangilash, qo'shimcha dam olish ayvonlari qurish, yozgi ovqatlanish ayvonini barpo etish, bularning hammasi mana shu homiylar, saxovatli insonlar yordamida, ko'magida amalga oshirildi. Shu kuni Murabbat uyi hovlisida bayramona konsert dasturi o'tkazildi. Sana munosabati bilan mehmon bo'lganlar, Qorako'l tumani hokimi boshligidagi sektor rahbarlari hamda O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasi Buxoro viloyat kengashi raisi va deputatlar barchani bayram bilan tabriklab, sovg'alarini taqdim etishdi. Bayramona tarzdagi to'kin dasturxonga osh tortildi. Mehr va muruvvat bu o'zbek xalqiga xos bo'lgan noyob oliy bir fazilatdir. Respublikamizda 33 ta muruvvat va saxovat uylari bor. Mana shulardan 3 tasi Buxoro viloyatida joylashgan. Bolalar, ayollar va erkaklar uchun muruvvat uylari o'z faoliyatlarini mana shu qadriyatlarga asoslanib o'z faoliyatlarini amalga oshiradilar. Murvat uylarida faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash uchun amalga oshirilgan ishlar qatorida bu ularni ijtimoiy, ma'naviy, madaniy hayotini tashkil etish bilan bog'liq bo'lgan ishlardir. Bugun xalqaro nogironlarni himoya qilish kunida ham ularni jamiyat bilan birga ekanliklarini, ularni jamiyatda, xalqni qalbida ularni ham alohida o'rinlari borligini bildirish uchun qator tadbirlar amalga oshirildi. Bayram dasturxoni, konsert dasturi tashkil etildi. Xalqaro nogironlar kuniga bag'ishlab o'tkazilgan bugungi tadbirlar ham nogironlarga ijtimoiy yordam ko'rsatish, moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatda o'z o'rinlarini egallashlariga imkon yaratish borasida respublikamizda amalga oshirilayotgan ishlar, bu borada muhtaram prezidentimiz tomonidan nogironlarga ko'rsatilayotgan g'amxo'rlik, keng jamoatchilikning ham bu savobli ishlarda faol ishtirokining yorqin namunasidir.